mana bir voqea bo'ldi yaqinda shomda mana yani, katta tank zirhlik tank rusiyaniki yo'lda ketyapti bu yoqda mujohidlarni oddiy bitta unaqangi tanki u bolonlik tank unaqangi katta unaqangi ni una pulemot otadigan tank emas oddiy ya'ni shunchaki askarlar minib yura oladigan urush tanki ana shuni katta tankni orqasidan quvdi ruslarni tankini orqasidan haligi tank ruslari tanki qo'rqib qochyapti bu bombalangan deb o'ylayaptimi bir narsa deb o'lyaptida qochyapti haligidan endi aytmoqchi bo'lganim qarang shunda haligi musulmon u yoqqa quvdi bu yoqqa quvdida keyin qochdi musulmon jig'iga yani tegdi kofirni bu bir ibodat kofirni jig'iga tegish kofir qochdi qo'rqib bombalangan bo'lsa kerak deb portlab ketadi keyin haligi musulmon zaytunlarni orasidan qochgandan keyin qochayotganligini ko'rdi bombalanmaganligini ko'rdida keyin kofir quvishni boshlayapti uni orqasidan otaman deb endi rus axboroti nima qildi shunda qarasangiz rossiyada axborotda ko'rsatdi mana shu narsani bizni qahramonlarni de qaranglar deyapti de shundoq videoni boshini uzib tashladida oxirini o'sha tanki rusiyani mojohidlarni o'shanaqangi harbiy avtoulovni qo'llab yurgan joyini yani, qo'yib beryapti odamlarga ko'ringlar bizni qahramonlarni da. tank bilan daraxtlarni da orasida terroristlarni qu'vllab yuribdi hayotini xatarga qo'yib deb tarqatyapti ko'ryapsizmi pismiqlikni aslida esa haqiqatni qarasangiz aksi bo'ldi musulmon birinchi quvladi uni jig'iga tegib tegib keyin qochib yubordi quvla meni deb rus pismiqligini qarang yolg'on ma'lumot tarqatishligini bizni qahramonlar uni qahramoni aslida boshida qochdi keyin musulmon qochgandan keyin quvladi orqasidan hiylani ko'ryapsizmi kofir ana shunaqa har doim o'zini qahramon qilib ko'rsatadi o'zini xuddiki g'olib qilib ko'rsatadi xususan rossiyani axboroti ana shunaqangi pismih hech qaysi ma'lumotiga ishonib bo'lmaydi u faqat u o'zlaricha g'olib bo'lib ketayotgan qilib ko'rsatadi o'zlarini kofir ana shu axborotda tahlildan foydalanadi yolg'on ma'lumotdan bu musulmonlarga ham bu narsa joiz al harot adiganlar jang hiyla ya'ni